Assalomu alaykum, muhtaram teletomoshabinlar, efirda Oydin hayot live dasturi. Assalomu alaykum azizlar, xayrli kun. Bugun haftaning seshanbasi, mana fevral oyining ham 2-chi sanasi. Bu kunni munosib qarshi olib, chiroyli amallar bilan o'tkazishingizga tilakdoshmiz, zero ertaga u bizni shirin xotiralar bilan quvontirsin. Kuningizni mazmunli qilish uchun biz ham astoydil harakatdamiz. Shunday ekan, ko'tarinki kayfiyat bilan dasturimizni boshladik. Demak, bugungi sahifalarimiz anonsi. Azizlar, xabaringiz bor, mamlakatimizda COVID-19 ning britancha shtammi rasman qayd etildi. Xo'sh, u haqda nimalarni bilishimiz zarur? Bu kasallik oldingi shtammlardan nimasi bilan farq qiladi? Uning alomatlari, oldini olish choralari bormi? Bugun koronavirusga qarshi kurash shtabi a'zosi, tibbiyot fanlari nomzodi Sevara Ubaydullayeva bilan mana shu haqda suhbatlashamiz. To'g'ri aytasiz. Seshanba dasturi an'anasiga ko'ra sport maydonchamizda suhbatimiz ham bo'lib o'tadi. Unda O'zbekiston xalq tabobati akademiyasi a'zosi Zuhriddin Salohiddinovdan umurtqa pog'onasi xastaliklarini davolash va uni oldini olishda yordam beradigan yangi mashqlarni birgalikda o'rganamiz. Xormang Zuhriddin. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Salomatligimiz uchun qayg'uradigan o't pufagining vazifalari nimalardan iborat? U haqda nimani yana bilishimiz kerak? Oliy toifali shifokor gastroenterolog Xolida Ochiva bizga mana shu haqda ma'lumot berishga shay turibdilar. Assalomu alaykum, xush kelibsiz yana bir bor. Mutafakkir Mir Alisher Navoiyning 580 yilligiga bag'ishlangan turkum suhbatlarimiz davom etadi. Bugun ushbu sahifamiz mehmoni O'zbekiston yozuvchilar uyushmasi a'zosi shoira Diloram Ergashova bo'ladilar. Shunday ekan, bizni kuzatishda davom etasiz. Hozir e'lonlar vaqti. Siz ana kiyim kiyib kelib, o'shani ustiga chiqib o'zim mashq ham qilib beraman. Oydin hayot live dasturi davom etadi va biz aytib o'tganimizdek, mana sport maydonchasidamiz. Mehmonimizni esa yana bir bora tanishtirib o'tamiz. O'zbekiston xalq tabobati akademiyasi a'zosi Zuhriddin Salohiddinov. Assalomu alaykum Zuhriddin. Xush kelibsiz. Studiyamizda sizni ko'rib turganimiz ayni xursandmiz. Shuni alohida suhbat avvalida aytib o'tishimiz kerak. Shuni alohida ta'kidlab o'tishimiz kerakki, muxlislarimizdan sizga ko'plab tashakkurnomalar kelyapti. Chunki bu doimiy ravishda berib yuborayotgan mashqlar ularga foyda keltirayotgan holi bo'lmayotgan ekan. Shuni aytmoqchimanki, Shuhratniki, Zuhriddinga mening o'zimni ham tanishim boryaptilar va natijalari yaxshi tomonga o'zgarishlar bor. Men o'zim buni amaliy guvoh bo'lganim uchun ham siz Zuhriddinga yana bir bor rahmat deymiz. Zuhriddin, umurtqa pog'onasi xastaliklarini oldini olish va mana shu xastaliklarni davolovchi yangi mashg'ulotlarni muxlislarimiz ham kutib turgan bo'lishi aniq. Demak, navbat sizga. Xo'p, demak, boshladik. O'tgan galgi mashqimizda o'tgan galgi sonimizda, demak, biz devorga oyoqni ko'targan holatda mashq bajarib ko'rsatgan edik. Lekin bu mashq disk uchurrasi mavjud va og'riq mavjud insonlarga sal bo'lsa ham og'irlik qiladi. Demak, lekin L5-S1 sohasida o'sha juda ko'p bemorlarimiz, juda ko'p tomoshabinlar bilishadi. MRT xulosalarida L5-S1 sohasida disk uchurrasi mavjud insonlar boshqa mashq bilan ana shu uchurrani yo'q qilishlari kerak. Demak, bugun osonroq yerga yotgan holatda, o'sha uyda gilamga yotgan holatda bemalol bajarib, mana shu L5-S1 sohasidagi disk uchurrani bemalol asta kunlar mobaynida yo'q qiluvchi mashqni gilamchamizda ko'rsatib o'tishga harakat qilaman. Marhamat. Demak, dastlabki holatimiz o'sha mashq gilamchamizga tiks yotib olgan holatda oyoqlarimizni, tizzamizni qoringa tortgan holatda qo'llarimiz kafta bilan boldir suyagimizni old qismini ushlab o'zimizga tortib mashq bajariladi. Demak, mashqimizni mana shunda tekis holatda yotgandan keyin bir deb bir marotaba bajarish boshlanganda oyog'imizni ushlab 3 gacha 3 soniya sanaymiz. Demak, 1 2 3 qo'yib yuboramiz. Xohlagan insonlar agar qulay bo'lsa, oyoqni oxirigacha yozmasliklari mumkin. Xohlovchi insonlar esa agar oyoqni yozish qulay bo'lsa, endi kimdadir og'riq boshqacha, kimdadir og'riq boshqacha. Agar yozgan holatda qulayroq bo'lsa, yozgan holatda 1 soniya dam berib, keyin esa yana 2-chi marotaba mashq uchun oyoqlarni tortib, 1 2 3 gacha sanab qo'yib yuborishimiz mumkin bo'ladi. Agar yig'iq holatda qulayroq bo'lgan insonlar 1 soniya
yig'ilgan holatda oyoqqa dam berishlari mumkin. Demak, dam berish ham emas, oyog'imizni dastlabki holatga qaytarish mana shunday bo'ladi. Mashqimizni yana o'sha har doimgidek 6, 8, 10 marotabagacha yangi boshlovchi insonlar bajarishlari mumkin. 10 marotabadan boshlasa ham hech qanday zarar yo'q. Shuning uchun, demak, bugun sharhlarsiz 10 marotaba ko'rsatib berishga harakat qilaman. Demak, boshladik. Bizni o'sha tomosha qilayotgan tomoshabinlar ham bemalol gilamchaga yotib olgan holatda biz bilan parallel ravishda bajarishlari mumkin. Demak, boshladik. 1 1 2 3 2 1 2 3 3 1 2 3 4 1 2 3 5 1 2 3 6 1 2 3 yozib bajarishni ham ko'rsataman. 7 1 2 3 8 1 2 3 9 1 2 3 10 1 2 3 mashqimizni vazni og'ir insonlar bajarishi sal noqulay bo'ladi. Chunki ularda qorin qismida yog' miqdori ko'proq bo'ladi. Halol beradi. Shuning uchun halol beradi. Demak, bu insonlarga qulayroq bajarishni usuli oyog'imizni sal kerib olib, qorin qismimizni chetlab o'tgan holatda qorin qismimizni yon tarafidan oyog'imizni o'zimizga tortish qulayroq hisoblanadi. Shuning uchun albatta vazni bor insonlar mashqimizni oyoqni kergan holatda tortib o'zlariga bajarishlari mumkin va kundan kunga oyog'imizni tortilishini ko'proq amalga oshirishimiz kerak kuch bilan. Har kuni oddiy holatdagidek shunchaki tortish emas, buni kuch bilan tortib, umurtqa pog'onamizdagi dumg'izi sohasini ochilishiga yordam berishimiz kerak. Ana shunda dumg'izi sohasidagi disk uchramiz kichrayadi. Zuhriddin, bu mashqni bajarayotgan inson boshlanishidan 10 marotaba bajarish kerakmi yoki 3, 4, 5? Bugungi mashqimiz asta-asta ko'paytirib borish kerak. Bugungi mashqimiz birmuncha qulay. Shuning uchun albatta bu mashqimizni ham bizni o'sha tomoshabinlarimiz biz bilan bu mashqlarni bajarib, ancha formaga, sport formasiga ham kelib qolishdi. Shuning uchun bu mashqlar noqulaylik tug'dirmaydi. Va bu mashqni 10 marotabadan boshlab 20 marotabagacha 4 takrorlanish bilan ko'tarishiga mumkin bo'ladi. Ana shunda juda ham foyda beradi hisoblanadi. Va hozir bizga telefon qo'ng'iroq bor. Labay, sizni eshitamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Marhamat, siz oydin aytasiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Marhamat, o'zingizni tanishtiring. Hurmatli tashkilotchilarimiz. Rahmat. Men Navoiy viloyatidan Ma'murjon bo'laman. Yoshim 31-dalar. Muntazam oyna hayot ko'rsatuvlarimizni qoldirmasdan kuzatib bormoqdaman. Rahmat, xursandmiz. Menga shu Zuhriddin akaning chiqishlari, ko'rsatilgan maslahatlari juda yoqyapti. Mana shu Zuhriddin akaning nimaydi, umurtqa masalasi bo'yicha xastaligim bor edi, grija, churra. Zuhriddin akaga savolim bor edi. Marhamat. Shu masalan mashqlar davom ettirish natijasida yillar o'tib, masalan, shu disk rejasidan yo'qolib ketish mumkinmi yoki bu qanaqadir surunkali bo'lib davom etaveradimi, vaqt-vaqt bilan og'riq qolib yana paydo bo'laverib? Rahmat. Javob bersak bo'ladi? Bo'ladi, rahmat. Savolingiz yo'qmi boshqa? Yo'q, boshqa savolim yo'q. Rahmat, e'tibor uchun. Savol uchun rahmat. Demak, juda ko'p insonlarni qiynaydigan savol. Disk uchrasa asli yo'q bo'lib ketadimi? Endi bemorlar disk uchrasi paydo bo'lgandan so'ng ko'p joylarga murojaat qilishadi va davolanishadi va bir necha yildan keyin yana shu xastalik bilan og'rishadi. Demak, bu xastalik yo'q bo'lib ketmaydimi degan xayol kelishadi va ruhiy tushkunlikka tushib qolishadi. Endi qisqacha javob berib o'tadigan bo'lsak, bu xastalikdan mashqlar orqali bemalol qutulib ketsa bo'ladi. Faqat o'sha aytib o'tganimizdek, biz hali umurtqani baquvvatlashtiruvchi mashqlarga kelmadik. Faqatgina umurtqa pog'onasini cho'zib, disk uchrasini yo'qotish uchun mashqlarni amalga oshirmoqdamiz. Lekin disk uchrasi yo'qolganidan so'ng, og'riqlar batamom to'xtaganidan so'ng, biz disklarimizni va disk yonlaridagi nerv paylarini baquvvatlashtiruvchi mashqlarni ham olib borishimiz kerak. Bizda o'zimiz barcha insonda bo'lgan biror xastalik bilan xastalandingiz, shifokorga bordingiz, sizga 10 kunlik o'sha davolash muolajalarini yozib berishdi. Lekin siz 7 kunda yaxshi bo'ldingiz, 3 kuni qoldi. Qolib ketadi, ishga chiqib ketamiz. Yo'q, unday emas, mashqlarni ham iroda bilan, intizom bilan o'sha
ko'p vaqt mobaynida, uzoq vaqt mobaynida bajarib borgan insonda disk churrasi paydo bo'lmaydi. Lekin shunday holatlar kuzatiladiki, baribir insonlar o'zlariga noqulay bo'lgan harakatlarni amalga oshirishadi. Demak, ana shu paytda qaysidir oldin paydo bo'lgan disk churrasi yo'q bo'lib ketgan bo'lsa ham, umurtqada disklar juda ham ko'p, birortasida, bo'yin sohasida, ko'krak qafasida churra oqib chiqishi mumkin. Lekin mana shu davolash uslubini o'zi mashqlarda sinab olgan inson buni uy sharoitida o'zi xohlagan paytda davolab olishlari mumkin. Og'riq paydo bo'ldi, biror narsani noto'g'ri ko'tarib qo'ydi va ana shuni o'zi profilaktika jarayoni qilib to'g'irlab oladi va davom etadi hayot tarzida. Demak, bu narsani yo'q qilish mumkin, lekin noto'g'ri harakatdan yana oqib chiqsa, mana shu albatta komplekslarni yaxshilab bilgan holatda bemalol davolanadi. Menimcha aynan mana shu disk churrasidagi xastaliklar insonni o'sha yoshi katta bo'lishi bilan barobarida oshib boraversa kerak. Meni o'ylashimcha o'sha aytganingizdek noto'g'ri harakat qilish yoki bu narsalarni noto'g'ri ko'tarib qo'yish, mana shularni oldini olish maqsadida mana shu mashg'ulotlarni muntazam ravishda bajarib turish kerak. Keyin esa albatta tuzalganda keyin ham haftasida hech bo'lmaganda bir marta, eng kamida 2 marotaba. Eng kamida bir haftada 2 marotabaga churish va juda ham muhim bir narsa, to'g'ri ovqatlanishga e'tibor qilish kerak. Barcha moddalar almashinuvi yaxshi bo'lgan paytda umurtqa pog'onamiz har doim sog'lom holatda turadi. Juda ham yaxshi. Albatta profilaktika darajasini o'taydi. Bir so'z bilan aytganda sog'lom turmush tarziga amal qilish kerak. Aziz muxlislar, Zuhriddin Salohiddinov ko'rsatgan mashqlarni takror tomosha qilish niyatida bo'lsangiz, Oydin Hayot TV Telegram kanaliga a'zo bo'ling va ana shu yerda mashqlarni muntazam kuzatib boring. Bundan tashqari Zuhriddin Salohiddinovning YouTube'dagi o'z shaxsiy kanalida ham kuzatishingiz mumkin. Rahmat. Sizga rahmat. Yana seshanba dasturida sizni kutib qolamiz muntazam ravishda. Azizlar, ayni daqiqalarda bizda qisqa tanaffus, birozdan so'ng oliy toifali shifokor, gastroenterolog Xolida Ochilova bilan o't tufagining vazifalari haqida suhbatlashamiz. Bizni kuzatishda davom eting. Davom eting. Rahmat. Oydin hayot live dasturi davom etadi va biz aytib o'tganimizdek jonli efirdamiz. Assalomu alaykum, yana bir bor xush kelibsiz Xolida opa va bizning studiyamizning oshxonamiz mehmoni. Bugun ham yana Xolida Ochilova oliy toifali shifokor gastroenterolog. Sizni ko'rib turganimizdan xursandmiz. Xolida opa, bugun biz o't pufagi haqida sizdan ma'lumot olmoqchimiz. Biz u haqda nimalarni bilishimiz kerak va uni kasallanishda qanday xatolarga yo'l qo'yyapmiz? O't pufagi haqida gapirish juda ham kerak, chunki O'zbekistonda mintaqaviy desa ham bo'ladi, o't xalta kasalligi juda ko'p. Chunki bizni ovqatlanishimiz, milliy taomlarimiz shu kasallikni bo'lishiga sababchi bo'lib qoladi. O't pufagi asosan o'ng qobirg'a pastida, mana shu jigarni ostki qismida joylashgan bo'lib, u 40-70 santimetr kub hajmga ega kichkinagina qopcha. O't pufagi asosan o'zida mana shu jigar ishlab chiqargan o'tni saqlovchi zaxira qopcha hisoblanadi. Uni mana shu xoli deyiladi. Xoli lotincha bu o't, sistis bu qop, itis shamollash. Umuman aytganda xolisistit. Xolisistit mana shu o't xaltani yallig'lanishi. O't xaltani yallig'lanishini sabablaridan aytib o'tmoqchiman. Chunki bizani oydin hayotni ko'rsatuvni maqsadi ham asosan mana shu kasalliklarni kelib chiqishini xalqimizga tushuntirish, xalqona hamda oldini olish, undan tashqari tabiiy mahsulotlar bilan davolashni aytish. Shundoq ekan, endi o't xalti ko'p uchraydigan kasallik xolisistit bo'lgani uchun mana shu haqida ozgina gapirmoqchiman. O't xaltani shamollashi asosan nimadan bo'ladi? Uzoq vaqt ovqat yemaslikdan. Keyin ovqatlanganda ana shunda o't xaltada o't
yig'ilib qoladi. Qaring Xolida aka, gapingizni bo'lmoqchi edim. Mana ko'pchilik odamlar ozish uchun och qolishadi. Keyin esa birdaniga bir ovqatlanishadi. Mana shunda ham o't qopida kasalliklar vujudga kelar ekan. U noto'g'ri. Ko'pincha ana shunda tosh hosil bo'ladi. Chunki o'tda dimlanish bo'lib, unda kristallar bir-biri bilan birlashib tosh hosil bo'ladi. Yoki bo'lmasa, juda birdaniga ko'p ovqat yuborilsa ham, yog'li ovqatlar, xamir ovqatlar ko'p yuborilganda ham o't xaltada yallig'lanish bo'ladi. Yana eng bizani nima ko'p uchraydiganlarimiz bizada betda kariyes tishlardan, ichakdagi infeksiyalardan, bakteriyalardan, undan tashqari 12 barmoqli ichakda yara kasalliklari yoki shamollash, oshqozonda shamollash, ichaklardagi shamollash bo'lsa ham bu o't xaltaga ta'sir qilib, dimlangan o't xaltada yallig'lanish paydo bo'ladi. Shuning uchun albatta biz nafaqat o't xaltani sog'ligini o'ylashimizdan oldin og'iz bo'shlig'imizdagi tishlarni ham sog'ligini o'ylashimiz. Ana shunda kelib chiqadigan Xolida opa, yana shunday ma'lumotni eshitgan edim, gapingizni bo'lib qo'ydim, uzr, chunki vaqt kelganda, mavrid kelganda so'rashim kerak. Mana shu o't qopidagi toshlarni kelib chiqishiga o'sha achchiq narsalarni, sho'r narsalarni ko'proq iste'mol qilish ham mana shu o't qopida toshni keltirib chiqaradi degan ma'lumotni eshitdim. To'g'ri. Men achchiq sho'rni yaxshi ko'raman, lekin halda achchiq sho'r iste'mol qilganda ham tosh hosil bo'lishi mumkin. Endi ishtahani ochgani bilan achchiq sho'rlar ana shu o't xaltani ichidagi kristallarni harakatga kelib bir-biri bilan tezroq jipslashib tosh hosil bo'lishiga sababchi bo'ladi. Shuning uchun juda bunga ham har bir narsaning me'yori bor. Stress ham sabab bo'ladimi? Albatta, stressda ham ayniqsa stresslarda ham mana shu o't xaltani ichidagi dimlanish ko'payadi. Undan tashqari mana shu o't xaltani o'zini qon tomirlari undagi suvni olib chiqib ketgandan keyin quyuqlashadi. O'shanda ham tosh paydo bo'lishi, o't xaltadagi o'zgarishlar bo'ladi. Muxlisimizdan qo'ng'iroq. Labay sizni eshitamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Marhamat, o'zingizni tanishtiring. Man Sohiba Rahimova bo'laman, yoshim 54da. Xolida opamga savolim bor edi. Marhamat. Xolida opa, bir 8 oy oldin meni o't qopimda tosh bor edi. Operatsiya qilib olib tashlagan edik. Hozirda men parhezlarni davom ettiryapman. Qachongacha men shu parhezni davom ettirishim kerak? Keyinchalik doimiy ovqatlanib yursam bo'ladimi? Tushunarli. Savolingiz. Rahmat. Yetarli, shundaymi? Xolida opa, savollar berib bo'ldingiz, hurmatli muxlis. Bo'ldi, javoblarini eshitaman. Aha, xo'p, rahmat. Savollari juda o'rinli. Ko'pchilik o'ylashadiki, o't xalti olib tashlandi, endi menda endi bu kasallik hech qanaqa bezovta bermaydi deb o'ylashadi. Aslida o't xalti bu jigar ishlab chiqargan o'tni zaxirasi, qopchasi, sklad hisoblanadi. Olib tashlangandan keyin ham jigar o't ishlab chiqaraveradi. Bu o't xalti olib tashlangandan keyin uni o'rniga o't yo'llari u vazifani oladi. O't yo'llarida o't ko'payib ketadi. Shuning uchun siz aytganingizdek, parhezni umuman anchagacha davom ettirishingiz kerak. Hattoki bir umr davom ettirish kerak. Chunki agarda parhez davom ettirilmasa, bunda o't yo'llari kengayib, o'tda ko'p o'tlar yig'ilib qolib, hattoki o't yo'lida ham tosh paydo bo'lishi mumkin. Juda ham bitta holat. Shuning uchun parhezga juda rioya qilish. Shu savolni davom ettir. Aynan mana shu javoblarga mos ravishda savol kelgan edi muxlisimizdan. Yoshim 45da, o't pufagimni oldirib tashlaganman, ammo hozir ham o'ng tomonimda og'riq sezaman. Og'zimdan achchiq ta'm paydo bo'laveradi. Menga qanday maslahat berasiz? Toshkentdan Najmiddin savol yo'llagandilar. Dar haqiqat xuddi shu yuqorida aytilgandek, o't xalti olib tashlangandan keyin jigar o't ishlab chiqarilganda o't yo'llari kengayib, o't yo'llari kengaygandan keyin hattoki o'tda tosh paydo bo'lishi ham mumkin bo'lsa, undan tashqari achchiqlik albatta bo'ladi. Chunki o't xalti, men yuqorida aytgandek, bu zaxira, faqat qopcha.
Он там ондаги орыкчы. Орык, чунки бетта жигар от ишлеп чыгарат. Жигарны ичиде от йоллары бар. Ундан ташкары мана бу от катта йолыям. Он як томанда нима. Ана шу от йолларны озыда каттым ору бара. Жүкілем атшар екен. Мана шу бемарлар пархезны дайми равиште алып барсалар, пархезге дайми амал кылсалар, мана шу орыклар. Бартараф болады ма? Албатта. Агар доими равишта пархезга ргоя кылышса, албатта бу яхшы болады. Халид апа, яна бир савол бар. Назокат исимли мухлисимиздан келген. Яшым 30-да, от пуфагимда бүкилиш бар экен. Бу хафлима деп сорайаптылар. Көпчілік бу савалы берады, тоғры. Мен шу от пуфагимда бүкилиши ахыргі пайтта көпчілік біледен. Немеге, узи аппаратыда текшірілгенде бүкіліш көрінады. Лекен агар да ультратауш аппараты текшірілген. Лекен бүкіліш қар дойын боп тұрмайды. Мана шу от халтаны өзі харекатта болады. Оқатлангенде от халтадан 12 бармалы ічекке от сүйіклік түшкенде өзгәріш болып, бүкілішілі кетеді. Оч көгенде, екі көпірі оқат егенде, яна ұшы бүкіліш, яна пайда болады. Шыны үшін, манды бүкіліш бора екен, манды шына қай екен, бақымен түшеді келі жүді көп. Сағлам тұрышты, бұл албатта сағлам тұрыш тәрзіге рая қылынса, көпірі қаракет. Асасын өт қалтады бүкіліш қачан болады. Кәм қаракетті, натуру оқатланғанда, қамды айолларымызды хамылыдар пайтыды, бачыдан қорымды көп бошылығыны егелдегенде, тепе көтерілгенде бүкіліш пайда болады. Чүнкі манамашу өт қалты өзіні өндіні өзгәртірады, арашында қам бүкіліш пайда болады. Яқшы ниет білен қаракет қылынса, қарқанда қасталікіні алдын алшы, оны бәрділіп ечі мүмкін, доғыр ма? Өт қайдаучы дәмл Өт қайдаучы дамламаларыны албатта шифақармына маслақатлашып, істимал қырды. Немеге дегенде, өт қайдаучы дамламалар, агар да өт қалтада таш болса, мүмкін емес. Чүнкі таш тұқылып қалышы мүмкін. Шыны үшін албатта шифақармына маслақатлашып, мүні үшін алтын, ультра тауыш текшірудан өт қырдып, бетті таш бар ма, йо ма, ұшаны біліп тұрып, кеген дамлама мақылыш керек, іш керек. Бұл жүді көтті қаметке еген. Рахмат. Рахмат, мана шундай маълумотлар учун, керакли тавсиялар учун, энди навбат реклама ҳуқуқи асосидаги саҳифамизга. Oydin hayot live dasturi davom etadi. Suhbatdoshimizni yaxshi tanisangizda, hurmat yuzasidan ularni yana bir bor tanishtirib o'tamiz. Koronavirusga qarshi kurash shtabi a'zosi, tibbiyot fanlari nomzodi Sevara Baydullayeva. Assalomu alaykum Sevara opa. Sizni studiyamizda ko'rib turganimizdan xursandmiz. Sevara opa, ming afsuski, koronavirus pandemiyasi hali hamon dunyoni tashvishga solib turibdi. Hali u to'liq o'rganilgani ham yo'q, lekin mana bu xabarlarni qarangki, uning Britancha shtammi ham paydo bo'libdi. Hozir savolim shundan iboratki, Britancha shtammi avvalgisidan nimasi bilan farq qiladi va u ko'proq bolalarda yuqadi, bolalarda o'tadi degan gap qanchalik asosli? To'g'ri, Britancha shtampi hozir hammani qo'rqitayotgan holat. Lekin shuni aytib o'tishimiz kerakki, Britaniya olimlari va Britancha shtammi boshqa davlatlarda kuzatilayotganda olimlar va shifokorlar bu shtammi kasallik kechuvi va kasallikni qanday asoratlar keltirib chiqarayotgani shu bilan birga bu kasallikni oldingi koronavirusdan farqini hamma o'rganmoqda. Farqi shundaki, bu birinchi farqini o'zingiz ta'kidlab o'tdingiz, ya'ni bu yuquvchanligi tezlashgan. Ya'ni bu nima degani? Oldingi koronavirus, birlamchi koronavirus misol uchun 2-3 odamga yuqtirgan bo'lsa, hozirgi paytda agar 5 bir xonada 5-6 ta yoki 10 ta odam bo'lsa, buni 1-7 ta 8 tasi bemalol yuqtiradi. Qarang, oldingi koronavirusi inkubatsion davri 14 kun hisoblanardi. Buni inkubatsion davri to'g'ri qisqargan. Angliya olimlari shifokorlarining ta'kidlashi bo'yicha inkubatsion davri qisqargan va kasallikning alomatlari yaqqol va tezda alomat kechirmoqda. Ya'ni organizmga virus tushdimi? Demak, virus tushgandan keyin oldin 14 kundan keyin ham yuzaga chiqishi mumkin degan bo'lsak, hozir 2-3 kunda birdaniga bir kun o'zida inson o'zini lohasiz qiladi. Ayniqsa bolalarda ko'p uchrayotgan ekan va bolalar birinchi bo'lib holdan toyiydi, charchoq hissini, bosh og'rig'ini shikoyati bilan ota-onasiga murojaat qiladi. Tomoq og'riydimi? Bu aynan o'sha
boshlanish davri? Birinchi kundan. Virus organizmga albatta yaqqol yuzaga, ya'ni organizmga tushdimi, yaqqol kasallik chiqarish qobiliyatiga ega ekan. Shu bilan birga, misol uchun kichik bolalarda tomoq og'rishi, qurishi, o'sha oldingi koronavirus belgilaridan deyarli farqi yo'q. Lekin hozirgi kunda olimlar tadqiqotlari natijasida hid bilmaslik deyarli uchramayotgan ekan kam miqdorda. Ammo shu bilan birga bu yangi shtamda eshitish qobiliyatini o'zgarishi kuzatilmoqda. Va shuni ta'kidlashimiz kerakki, bosh-boshi biz koronavirus infeksiyasini gapirganimizda bolalarda kam uchraydi degan edik. To'g'rimi? Hozirgi bu shtam bolalarda uchramoqda, lekin bolalarning immun tizimi yaxshi va mustahkam, bu virusdan ancha himoyalangan bo'lgani uchun yengilroq va unaqa og'ir kechmayapti. Ya'ni ba'zi bir bolalarimiz umuman simptomlarsiz kechirmoqda. Faqat buni shunisi borki, Angliya olimlarining ta'kidlashicha simptomlarsiz kechuvida ham ma'lum bir oy, 2 oydan keyin qandaydir asorat yoki belgi keltirib chiqarmoqda, demoqda. Bu degani faqat bolalarda uchraydi degani emas. Yangi shtamm, misol uchun Angliya olimlarining xisar hisobida qaraganda 10%gacha kattalarda ham uchrashi kuzatilgan. Ya'ni bu yangi shtamm faqat bolalarda uchrar ekan, biz bemalol yurishimiz kerak degani emas. Ya'ni kattalar ham ogoh bo'lish kerak. Kattalarda ham uchrashi mumkin. Chunki bu shtamm, qayta yana ta'kidlamoqchiman, oldingi koronavirusdan farqi faqatgina yuquvchanligida va kasallikni yaqqol tez yuziga chiqishida. Yana bir savol hozir beraman. Aynan mana shu kattalarga yuqishi sal kamroq deyapsiz, lekin kattalar tashuvchi vazifasini o'tab qolishi ham mumkin, to'g'rimi gapingizdan? Kattalar tashuvchi vazifasi, ya'ni bolalar ko'proq, chunki bu yerda simptomlarsiz kechuv bilan ular o'zi tashuvchi bo'lib qolmoqda. Bu yerda men nimani ogohlikni chaqirmoqchi edim kattalar orasida. Bizda zaif qatlam baribir kattalar bo'lib qolmoqda, chunki kattalarda surunkali kasalliklarimiz ko'p. Va bu koronavirus, biz juda yaxshi bilamiz, yurak-qon tomir tizimi va qon ivish tizimiga juda ham va asab tizimiga juda ham kuchli ta'sir ko'rsatadi. Bu kattalarda og'irroq kechadi. Shuning uchun kattalar ham o'zlari ogoh bo'lishlari kerak. Agar bolalarda qandaydir shamollash alomati paydo bo'ldimi, zudlik bilan shifokorga murojaat qilish kerak va bu kasallikni to'g'ri davolash kerak. Shifokorlarimiz bu koronavirus infeksiyasiga oidmi yoki yo'qmi, kerak bo'lsa test olishadi, bo'lmasa bu bolalarni to'g'ri davosini olib borish bilan kattalarga yuqmasligi mumkin. Lekin kattalarga yuqmasligi mumkin deganimizda, biz bolamiz shamolladi, shifokorga murojaat qildik bo'ldi emas. Biz baribir o'sha alohidalanish, ya'ni karantin qoidalariga rioya qilish kerak. Alohidalanishimiz shart. Avvalgi choralarni ko'rishimiz kerak. Albatta, shaxsiy gigiyenaga rioya qilishimiz kerak. Niqoblar. Bola shamollab keldimi, kattalar agar surunkali kasalligingiz bo'lsa, niqob taqib yuravering. O'zingizni himoya qiling va bolalaringizni ham, imkon bo'lsa, agar kichkina bolaga taqib qo'yamaymiz, to'g'ri. Lekin kattalar niqob taqsa kasallanish imkoniyati cheklanadi. Sevara opa, yana bir savol. Kuni kecha internetda, ijtimoiy tarmoqlarda shunday xabar tarqaldiki, koronavirusning Britaniya yangi shtammi avval koronavirus COVID-19 bilan og'irganlar uchun zararsiz ekan, yuqmas ekan degan xabarlar tarqaldi. Bu qanchalik asosli? Bilasizmi, bu holat haqida bugungi kunda dunyo olimlari o'rganmoqda. Endi bilasizmi, hattoki birlamchi koronavirus infeksiyasi kasallanganlarda qaytalanishi juda ham kam miqdorda ekanligi Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti mutaxassislari tomonidan qayta yuqish ehtimoli juda ham past va bu juda ham kasallanib o'tganlar uchun zararli deb hisoblamaydilar. Ammo bu shtammning yangi turini yuquvchanligi yuqori. Biz bir narsani bilishimiz kerakki, mana oddiy boshqa virusda, bu hozir o'rganilayotgan virus bo'lgani uchun bu kasallanganlarda kuzatilgan yoki yo'q haqida ma'lumotlar hali kam. Shuning uchun men hozir bo'ladi, bo'lmaydi deyishim qiyinroq. Ammo bitta misol keltirmoqchiman, gripp virusi ham virus, virusdan tarqaladi. Uning ham turli xil shtammlari bor. Lekin bitta shtammi bilan kasallangan bir yildan keyin ikkinchi shtammi bilan kasallanish mumkin. Bu oraliqda bir shtammi bilan kasallanib, ma'lum bir muddatga immunitetingiz hosil bo'lsa, demak shu immun tizim ma'lum bir muddatga sizni himoya qiladi. Organizmga boshqa shtammdagi virus tushsa ham yengilroq kechishiga ta'sir ko'rsatadi. Va bu koronavirusning yangi shtammlarida ham shunday holat kuzatiladi deb tadqiqotlarni natijalarini kutib qolamiz. Har holda baribir hushyorlikni unutmang. Qarang, mana O'zbekistonga ham mana shu Britaniya koronavirus kirib keldi, shtamm, albatta 10 yoshli qizaloqda kuzatildi. Hozirgi paytda qizaloqning ahvoli qanday? Umumiy olganda Sog'liqni saqlash vazirligi kotiblari bilan bugun ham ertalab
gaplashgan edik. Bu haqida chunki har kuni har xil turli xil savollar kelmoqda. Shuning uchun biz muhokamada bu qizchaning ahvoli yaxshi. Ya'ni boy aytganimizdek, bu bolalarda kuzatilgani bois bolalar 2-3 kun o'zini shikoyatlari bilan ota-onasini bezovta qilishi mumkin. Keyin esa sekin to'g'ri olib borilsa, to'g'ri davo muolajalaridan bolalar tiklanishi tezroq. Yaqinlariga yuqqanmi shu qizni ota-onalar? Bilasizmi, bu kirib kelgan oilani to'liq o'rganilganda, tekshiruvdan o'tkazilganda hammada PCR test aniqlangan, koronavirus tasdiqlangan, lekin bitta bu qizda Britancha shtammi tasdiqlangan. Ya'ni bu Britancha shtammi markerlarini aniqlash uchun qo'shimcha yana tadqiqot o'tkazish kerak deydi, tushunasizmi, analiz. Avvalgi test tizimi bizada shu Britancha shtammni aniqlay oladimi? Avvalgi Bilasizmi, test tizimi koronavirus organizmga tushgan tushmaganligini aniqlab beradi. Lekin shtamm va boshqa markerlarni aniqlash uchun qo'shimcha tekshiruv o'tkazilishi kerak. Xuddi shu oilani barcha a'zolarida qo'shimcha test o'tkazilgan. Ya'ni qo'shimcha PCRning markerlarini chuqur o'rganish skrininglarini o'tkazgan. Bir narsani so'ramoqchi edim. Endi to'g'ri, men o'zim shifokor emasman, lekin shunday ma'lumotni kechagina o'sha onlayn tarzda ijtimoiy tarmoqda ko'rib qoldim. Nurmat Otabekov chiqib aytayotgan paytlarda mana shu koronavirusni 33 turi bor. Ular RV, to'g'rimi? Keyin esa DNK tarzida tekshirilar ekan, qandaydir muolajalar olib borilar ekan, shu orqali bularni turi aniqlanar ekan. Bu Britancha koronavirus shtammi? Bu 33 dan bittasimi yoki o'sha 34-chi, 35-chisimi? Shu narsa qiziq. Umuman olganda dunyoda bu, bilasizmi, koronavirus infeksiyasiga kelsak, esingizda bo'lsa, boshida karantin 1 yil oldin e'lon qilinganda ham va olimlarni, tadqiqotlarni, o'zimiz shifokorlarni ham nazorat ostida bu virusni har 1 kunda 2%ga har 2-3 odamga o'tganda mutatsiyaga uchraganini e'lon qilingan. Bu degani har mutatsiyaga uchraganda bu o'zini shakli, shamoilini o'zgartiradi degan. Tashqi qobig'ini yoki DNK qobig'ini. Hozirgi yangi shtammda asosan tashqi S qobig'i, ya'ni yog'li qobig'ini o'zgartirib, organizmga birikib, tezroq kasallik chaqirish imkoniyati kuchaygan. Kasallikni klinik kechuvlari o'sha-o'shaligicha qolgan. Ya'ni hozirgi savolingizga javob shundanki, u o'shalardan bittasi. Ya'ni kundan kunga u yana mutatsiyaga uchrab, yana yangi shtammlarni keltirib chiqarishi mumkin. Yana bir savol, hozir mana koronavirusni afrikancha shtammi ham paydo bo'lgan, u qanchalik xavfli? Bilasizmi, bu haqda turli xabarlar tarqalgan. Turli xabarlar, to'g'ri, xuddi siz xavfliroq emish, eshitishimizcha u. To'g'ri, shunaqa holatlar, biz ham maqolalarni ham o'qib kelmoqdamiz. Afrikancha shtampini, klinik kechuvi, og'iroq kechayotganini biz o'sha hududda, keyin biz shu narsaga ham e'tibor berishimiz kerak. Bir oy oldin Jahon sog'liqni saqlash tashkilotining mutaxassisi bir nima deydi, maqolani chiqargandilar. Shu maqolada aytgandilarki, bilasizmi, bu koronavirus vaqt o'tib endemik bir kasallikka aylanadi. Ya'ni har bir hududda o'ziga xos kasallik chaqiradigan, xususiyat chaqiradigan bir kasallik deb aytib o'tishgan. Lekin hozir bizni tashvishga solayotgani mana shu afrikancha shtamm ham agar odamlar orasida shunda bir rezonans uyg'otishi mumkin, bu xavfliroq ekanligi bilan hamda va mana shunga ham bir to'liqroq yana oydinlik. To'g'ri, men sizga gapingizga qo'shilishaman. Afrikancha shtamm bu Afrikada tarqalayotgan shtammi? To'g'ri. Demak, biz u hududni, u yerdagi holatni ham o'rganishimiz kerak. Afrikada ham nima deydi, bu insonlarni organizmida kasallik holati, surunkali organizmdagi mavjud qanday desam, surunkali kasalliklari va immun tizimini holatidan kelib chiqib turli xil. Esingizda bo'lsa, 1 yil oldin Ispaniyada, Italiyada shunaqa og'ir kechgandi. Bu yerda ham qandaydir mutatsiyasi, lekin hozirgi kunda o'sha jarayon Afrika davlatlari orasida turibdi. Buni boshqa davlatlarga tarqalishi insonlar migratsiyasiga bog'liq. Ya'ni xavf tug'dirmasligi uchun imkon qadar insonlar davlatdan davlatga imkon qadar hozirgi kunda qatnovlarni cheklaganlari ma'qul. Hozirgi Angliyani shtammi ham agar insonlar migratsiyasi davlatdan davlatga borishlar kamayganda boshqa davlatga chiqishi ham kamayardi. Tushunasizmi? Shuning uchun Afrikadagi shtamm ustida olimlar tadqiqotlar o'tkazmoqdalar. Bugungi kunda hozir siz bilayotgan ma'lumotlar ham bizga xuddi shundaycha yetib kelmoqda. Shifokor bo'lsak ham u yerdagi olimlar, shifokorlar bilan muhokama qilsakda bu kasallikni tezroq organizmda og'irroq asoratlar keltirib chiqarayotganligi, virus chiqib ketgandan keyin ko'pgina holatlarda u insonlarning organizmida immun tizimi sust bo'lganligi va
bu kasallikka kurashuvchanlik qobiliyati past bo'lganligi uchun u insonlarda og'roq kechayotganligini ta'kidlashmoqda. Lekin buni baribir aytmoqdamiz, koronavirus infeksiyasi va yangi shtammlari bu yangi paydo bo'lmoqda va ularni o'rganish jarayonida shunga to'laqonli x u unaqa aniq, bunaqa aniq deyishimiz ham noto'g'ri bo'ladi. Chunki bu ertaga vaqt o'tib, yo, afrikancha shtamm yaxshiroq bo'lib qolishi mumkin, boshqa kelib mutatsiya keltirganda og'roq bo'lib qolishi mumkin. Yana bir savol, Sevara opa, mana shu afrikancha shtamm deymiz, britancha shtamm deymiz va uning tarqalish xavfi siz aytganda, yana shu xalqaro reyslar va umuman jamoat joylaridagi katta odamlarning to'planishi. Nima deb o'ylaysiz, yana O'zbekistonda karantin cheklovlari kiritilishi mumkinmi? Bilasizmi, bugungi kunda davlatimiz va sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan olib borilayotgan barcha sa'l-harakati tadbirlari oqibatida mana shu qizchamiz ham o'z vaqtida aniqlangan bu kasallikni jilovlashga harakat qilmoqdamiz. Lekin hozirgi ta'kidlab o'tganimizdek, hammasi insonni o'ziga bog'liq. Misol uchun davlat tashqariga chiqib, kirib kelayotganlar o'zini himoya vositasida bo'lib, boshqa o'sha kasallik ko'p tarqalgan davlatlarga borishdan o'zimizni cheklasak, to'g'ri va doimiy ravishda karantin qoidalariga rioya qilsak, tashqariga chiqsak ham hozir ahamiyat bering. Negadir o'chada yo'lda yurib kelsangiz ham odamlar niqob taqmay qo'ydilar. Xuddiki biz koronavirus bilan kasallandik. To'g'ri, bilasizmi, odatda oldin ham niqoblarsiz yurganmiz, lekin pandemiya hali mavjud. Hali infeksiyani mutatsiyaga uchrab turli xil kasalliklar chaqirishi ehtimoli yuqori. Shu paytda biz o'sha kasallik og'irlashib yangi turlarni kelib chiqishini oldini olishga birgalikda kurashishimiz kerak. Aholimiz ham shu niqoblarni taqib yursalar, doimiy ravishda o'sha ijtimoiy masofani saqlasalar, qo'llarini sovunlab yuvib, antiseptik vositalar bilan ishlov bersalar va doimiy ravishda ko'chaga kirib chiqish jarayonlarida tomoqlarini chayib turib, o'z vaqtida shifokor nazoratida yursalar, menimcha bu kasallikni birgalikda tezroq yengib chiqamiz. Baribir bu ikki tomondan olib boriladigan sa'l-harakat hisoblanadi. Shifokor pediatr sifatida ota-onalarga farzandlarni aynan mana shu koronavirusni yuqtirib olish oldini olish borasida qanday tavsiyalarni berardingiz? To'g'ri. Hozir ota-onalar uchun farzandini sog'lig'i, salomatligi muhim. O'qishlarimiz, maktablarimiz, bog'chalarimiz, ya'ni odatiy holatda ishlamoqda. Ota-onalarga aytadigan gapimiz shunday ediki, birinchidan imkon qadar bolalarini o'sha bir martalik vositalar bilan maktablarga jo'natish va o'sha nima deydi, antiseptik vositalarni, niqoblarni taqishni o'rgatish. Juda ham kichkina bo'lgan bolalarimizni bog'chalarga yuborganda, bog'cha nima deydi, qaruvchilari bilan, ustozlari bilan, tarbiyachilar bilan birgalikda hamkorlik qilib, shu filtrlardan o'tkazgandan keyin qandaydir shamollash alomati kuzatilsa, zudlik bilan shifokorga murojaat qilishsin va bolani uyda olib qolishsin. Boshqa bolalarga yuqish ehtimolini kamaytirishimiz kerak. Shu bilan birga doimiy ravishda o'zimiz ham mas'uliyat his qilib, bolalarimizni tana haroratini o'lchab turaylik. Shifokorlar bilan va tarbiyachilar va ustozlar bilan hamkorlikda shu kasallikni tarqalib ketishini oldini olishga qaratishga yordam berishimiz kerak. Rahmat, Sevara opa. Bergan ma'lumotlaringiz uchun juda ham foydali bo'ldi deb o'ylayman barcha ota-onalar uchun, hammamiz uchun ham va xalq salomatligi yo'lida olib borayotgan sa'y-harakatlaringiz o'z natijasini berishiga tilakdoshmiz. Siz va siz kabi barcha o'sha tibbiyot sohasi xodimlari, umuman barcha mana shu koronavirus pandemiyasini yengishda safarbar etilgan barcha fidoilarga kuch-quvvat tilaymiz. Natijasini bersin ishlarimiz. Ilohim, mana shu viruslar yengilib, shu yerda bayram qilib o'tirish nasib qilsin barchamizga. Rahmat ishtirok uchun. Rahmat. Aziz muxlislar, bizda hozir e'lonlar vaqti, birozdan so'ng davom etamiz. Shunday ekan, ekrandan uzoqlashmang. Kishi kim qilar olimlarga ta'zim, bilingki qilibdi payg'ambarga ta'zim. Demak, shunday ekan, bilishimiz mumkinki, Hazrat Navoiy ilm ahliga qilingan e'tibor, ularning izlaridan borish va ularning merosini o'rganish bu juda katta insonga ma'naviy salomatlik berish haqida ham o'z fikrlarini bildirganlar o'z vaqtida. Navbatdagi mehmonimizni tanishtirib o'tamiz. O'zbekiston yozuvchilar uyushmasi a'zosi shoira Dilorom Ergashova. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Yana bir ma'lumotni aytib o'tishim kerak, Dilorom opa. 10 ga yaqin kitoblar muallifi, turli tillarda kitoblari chop etilgan, yuzlab kitoblarga muharrirlik qilganlar, ko'plab she'r va g'azallari qo'shiq qilingan. Va Dilorom opa, yaqinda yana bir yaxshi yangilikni eshitib qoldim. Turkiyada Alisher Navoiy hazratlarining 580 yilligiga bag'ishlangan kitobingiz chop
etlayotgan ekan, bu bilan avvalo tabriklaymiz va bizga dastavval shu haqida gapirib bersangiz, uni tayyorlashda nimalarga e'tibor qaratdingiz va kimlar bilan ishladingiz? Bu kitob Facebook tarmog'i orqali bir tashabbus qilishdi. Ko'p she'rlar e'lon bo'lgani uchun, g'azallar e'lon bo'lgani uchun. Turkiyadagi Altay TV xodimlari ma'qul kelib, shuni joiz topib, menga taklif bildirishdi va Zoom orqali suhbatimizdan so'ng shunaqa qarorga kelishdi. Manbajonimdan yangi tayyorlagan payvand kitobimni ularga taqdim qildim. Boshlar osmonga yetib, hozir shu bayram sanasiga ulgurib chop etamiz deb va'da qilishgan. Va shuni ham aytib o'tish kerak edi, Dilorim opa, mana ishda Facebookdagi ijtimoiy tarmoqlarda o'zingiz ham mana shu payvandlaringizni berib boryapsiz, uni kuzatib boryapmiz. Va shunda xulosaga kelish mumkinki, Navoiy hazratlari, Bobur hazratlarining g'azallariga payvand qilish yangi bir yangilik qilib olib kirdingiz shuni adabiyotga desak ham o'z o'rnida to'g'ri bo'lar, ta'bir joiz bo'lsa agar. Endi muhammaslar doim davom etib kelgan. Odam ijod degani kitob so'z boshida ham kiritib o'tganmiz. Ijod degani jad degan so'zdan, yangilik degan so'zdan olingan. U qay bir sohada bo'lishidan qat'iy nazar yangilik talab qiladi insondan va ijod qilayotgan odam nimadir taqdim qilgisi keladi. Bu yil shu ishga qo'l urdik. Aftidan yomon bo'lmadi. Hammaga ma'qul kelib turibdi. Hali olimda e'tiroz bildirgani yo'q. Olimda e'tiroz bildirgan. Mana shu jarayonlarda, o'sha Turkiyada chop etilayotgan kitobingiz jarayonida boshqa o'sha sharq xalqlari ham olimlar bunga qanday bosh qo'shdi yoki hissa qo'shdi, o'z fikrlarini bildirishdi? Qanday ulardan hamkorlik qildingiz? Afg'oniston kechagina suhbatimizdan so'ng Afg'oniston shunaqa taklif bilan bizda ham chop etilsa shu kitob. Va Navoiy bilan Boburga qilingan payvandlar. Payvandlarni birga qilib, ikkalasini birga qilib chop etishga kelishib turdik. Tushunishimiz bo'yicha kuni kechasi Zoom dasturi orqali mana shu kitob taqdimoti bo'yicha fikrlar bilan o'rtoqlashdingiz. Bu haqda ham keyin yana bir juda ham xursand bo'ladigan tomoni Afg'oniston va Turkiyada Navoiy bobomizni tavallud kunlariga siz ham e'tibor berib turgan bo'lsangiz, har kuni postla qo'yishadi-da va har kuni g'azal o'qishadi. Bizda shuni hali susroq ketyapti. Biz ham jadallab shunga bosh qo'ysak yaxshi bo'ladi va ular har kungi g'azallarimizni ko'rib bizga shunaqa taklif bildirishdiki, bir tanlov e'lon qilsak. Kechagina shuni qaroriga keldik. Ankaradagi universitet olimlari shu tanlovni tashkil qilib juri hay'ati ham Ankaradan va Afg'onistondan va O'zbekistondan meni tanlashibdi. Endi shuni tabriklaymiz. Katta gap. 28-avgust fevral kuni yakuni bo'ladi, xudo xolisi. Ungacha hamma yoshlarimizni aslida yosh cheklanmagan, bu yil yoshlar yili bo'lgani uchun ko'proq yoshlarimiz jalb qilmoqchimiz. Shunga taklif qilamiz shu tanlovga. Aha, tushunarli. Dilorim opa, mana dasturimizda doimiy ravishda, mana muntazam ravishda Navoiy ijodini teletomoshabinlarimizga eslatib borib, ularning ijodlarini bilan yaqindan tanishtirib boryapmiz. Albatta, dasturimiz mana suhbatimiz avvalida Gulruh bir bayt o'qidilar. Endi keling, dasturimizda Navoiy ijodidan bir g'azalni sizning ijroingizda bir tinglasak. Shu payvandga kirgan bir shu yangilik deb e'lon qilganimiz ruboiylarga bog'langan payvanddan bitta o'qib beray. Marhamat. Ko'z birli qoshing yaxshi, qaboging yaxshi. Yuz birli so'zing yaxshi, dudog'ing yaxshi. Eng birli menging yaxshi, soqog'ing yaxshi. Bir-bir ne degin boshdan, oyog'ing yaxshi. Xoh o'zni xoh qilsa parishon bizni. Xoh o'ynasa sochingda tarog'ing yaxshi. O'ynasa ko'zing oq qarog'i birlan, parvonani o'ynatsa chirog'ing yaxshi. Gul fasli visoling dedirir, mashalloh. Bulbul ko'yida dardu firog'ing yaxshi. Kuyidirding-u kelsang ketishing yig'latgay, goh-goh yaqining, yaxshi yirog'ing yaxshi.
kezmoqqa navoiy bila billashmoqqa ishqin ko'yim nazmiga bog'ing yaxshi. Endi mana shu siz hozir bu payvand o'qidingiz, payvand o'qidingizga. Mana shu Bobur hazratlarini ham payvandlarini tayyorlab bormoqdasiz. Umuman olganda, Dilorim opa, siz o'sha Namangan viloyatida ijod qilasiz, O'zbekiston yozuvchilar uyushmasining a'zosisiz va biz bilamizki, o'sha ijodkorlar sizni yaxshi tanishadiki, Navoiy hazratlari, Bobur hazratlari, Mashrab hazratlarining adabiy merosini chuqur o'rganish bo'yicha juda katta ishlarni amalga oshirayapsizlar. Viloyat kesimida ijod qilsangiz ham bu respublika miqyosidagi o'sha e'tiroflarga sazovor bo'lib keladi va siz o'zingiz bevosita Namangan viloyatida Mashrab nashriyoti bosh muharriri bo'lib faoliyat olib borasiz va bevosita yoshlar bilan yoshlarning ijodini ham kuzatib borishingizga to'g'ri keladi va sizni o'sha ijodingizni kuzatib borish asnosida shu narsaga guvoh bo'lamanki, yoshlar parvarlik, shogird parvarlik sizda alohida bir o'rin tutadi. Ya'ni o'sha o'zingizni ijodiy muhitingizda, oilangizda yosh ijodkorlarni bir bag'ringizga olib, ularga o'sha she'riyatni, adabiyotni, mumtoz adabiyotni o'rgatib kelasiz va buni ham shunday tushunish mumkinki, Navoiy hazratlarining izlaridan, ularning shaxsiyatidan o'rnak olganingizni ham ko'rish mumkin, chunki Navoiy hazratlari ham shogird parvar bo'lganlar. Ulardan ilhomlanasizmi? Mana shu haqida ham so'ramoqchi edik. Bu juda ham o'rinli savol. Men shogirdlar deb ayta olmayman, bolalarim deb aytaman. Ularning orasida Mehrinoz Abbosova bor. Mehrinoz Abbosova, Anvar Botir, Asbek Hakimov, endi ularning chegarasi yo'q, soni juda ko'p. Juda ko'p. Obidxon. O'zimiz alohida guruhimiz bor. Har birimiz ijodimizni bir-birimiz bilan o'rtoqlashib turamiz va u yigit qizi maktab vaqtidan keyin biz to'garagimizga hozir katta bolalar maktabga boradigan bo'ldi, lekin hali aloqalarimiz uzilmagan. Mashrab bilan Chegin nomli to'garagimiz bor. U to'garagimizni to'garagam deb bo'lmaydi, endi oila bo'lib qoldik. To'ylarimiz, hali tadbirlarimiz hammasi birga-birga. Mana o'zingiz tanigan Mehrinoz Abbosova kechagina kitob taqdimoti bo'lgan va aytib o'tishim joiz 15 ta yigit qizlarning yoshlarining kitob taqdimoti bo'ldi. Shunda faqat Namangan viloyatidan Aruz vaznidagi kitob e'lon qilindi. Bu Anvar Botirning Ulg'ayish nomli kitobi edi. Bu ham bizning Namangan viloyatida Aruz vazniga mumtoz adabiyotimizga mehr muhabbat boshqacharog'idan darak berib turadi. G'azalxonlik kechalarini ham o'tkazib turasizlar? Albatta. Usiz hech ham bo'lmaydi, chunki biz o'tirgan davr u qanaqa davr bo'lmasin, u davlat tadbiri bo'ladimi, boshqa sanalarga bag'ishlangan tadbir bo'ladimi, g'azal xavli albatta. Shu bilan tugadi, hech bo'lmaganda. Hozirgi kunlarda endi har kuni bor. Bugun bu yoqqa keldim, qayoqdasiz deb kelayotganimgacha telefonlar bo'lib turibdi. Hamma yerda tadbirlar bor, ulgurolmayapmiz. Navoiy ijodini yoshlar orasida o'rganishidan ko'nglingiz to'ldi, demak, to'g'rimi? Ha, shunaqa desa ham bo'ladi, chunki yana ozgina mehnat kerak, ozgina harakatlar kerak. Ko'nglimiz qoniqmaydi, qancha mehnat qil. Bu o'rgansangiz tugamaydigan xazina, shuning uchun umri yetmaydi odamni. Bu mehnatni ichidamiz. Mashrab nashriyoti deb nomlaganimizni tagida ham mumtoz adabiyotga bo'lgan katta muhabbatimiz yotibdi. Albatta. Endi Dilorim opa, o'zingizning ijodingizdan ham bir namuna eshitsak. Mana shu mumtoz Aruz vaznida ijod qilayotgan yetakchi ijodkorlardansiz O'zbekiston adabiyotida. Ko'ngil sevmoq ishi qandoq bo'lar ekan. Ko'ngil sevmoq ishi qandoq bo'lar ekan. Bag'ir qandoq, dilam qandoq bo'lar ekan. Taning tan bergayu yorning g'amiga soching boshingda oq bayroq bo'lar ekan. Tili chaqmoq bo'lar ekan har so'zingda. Ko'ziga sozmi ko'z chaqmoq bo'lar ekan. Sochi jonlarga derdim rishta bo'lgay, aning har tolasi qarmoq bo'lar ekan. Tiling yor qoshida edi gungirdi. Hajir qattiq kelib sayroq bo'lar ekan. Rahmat kattakon. Dilorim opa, hozir siz Namanganda ham mana shu payvandlar bo'yicha yana kitob chiqaryapsiz, shundaymi?
Hozir qo'limda shu elektron varianti va bir ikkita nusxa olib keldim yozuvchilar uyushmasiga taqdim qilganda va so'ragan tashkilotlar bor shularga taqdim qilgan tayyorlab olib keldim. Mana shu kitobmi? Ha, bayram kuniga xudo xolasa bitib qolish ehtimoli bor. Arafasida turib. Payg'ambarlar. Yaxshi. Demak, muxlislar. Endi quruq qo'l bilan borgimiz kelmadi bayramga. Juda ham yaxshi. Dilorom opa, umuman mana shu siz o'sha ijod qilayotgan muhitda aruz vazniga bo'lgan muhabbat haqida alohida ta'kidlab to'xtalib o'tdingiz. O'sha Habib Sadullalar yurti, Abdulla Jabborlar yurti bo'lgan, Ziyoviddin Mansurlar yurti bo'lgan, o'sha Namanganda Chustiy domlaning yurti bo'lgan, Namanganda aruzga bo'lgan muhabbat bo'lmasligi mumkin emas va mana shu o'rinda o'sha Navoiy hazratlarini mana 580 yillik arafasida turibmiz. Adabiyotga kirib kelayotgan, aruzga muhabbat qo'yayotgan yoshlarga aytar so'zlaringiz bo'lsa, tilaklaringiz bo'lsa, marhamat. Men aruz xoslar uchun degan bo'lardim. Chunki aruzda yozish ishtiyoqi bo'lgan juda ko'pchilik bor va u ilohiy, shubhasiz, uni xudo o'zi yuqtirmasa yozish qiyin. Va aruz yo'lida ijod qilmoqchi bo'lganlarga ko'proq mumtoz qo'shiqchilikni eshitish taklif qilardim. Zotan biz shuni eshitib katta bo'lib shu yo'lga kirib qoldik. Endi yoshlarimizga aruz vazni juda ham inja, juda ham nozik dekalab qiladi. Bunga ozgina mehnat kerak bo'ladi. She'r yozish bitta mehnat bo'lsa, bunga ikki karra ko'proq mehnat qilasiz va u mehnat huzurdan iborat. Boshdan oyoq huzurdan iborat va bizni bu jarayonning ichida yana bitta gap aytib o'tmoqchiman. Sarahbor degan kitobimiz Azbiy Hakim bilan birga qilgan 11-chi yilda e'lon qilingan kitobimiz 3 marta qayta nashr bo'ldi. Bu xonandalarimiz an'anaviy ijrochilikdagi yigit-qizlarimizga dastur bo'lib qoldi. Konservatoriyamizda ham darslarda foydalanishdi. Xorazmgacha bu yog'i vodiyni hamma o'quv yurtlariga yetkazildi va qayta nashr qilganimizni men xursand bo'lamanki, bu mumtoz qo'shiqchilik, mumtoz adabiyot. Shunga muhabbat so'nmasa ekan bizni milliy qadriyatlarimiz o'lmaydi. Shu ma'noda yoshlarimizga men tushunmayman demang, qayta o'qing. Tokchangizda Navoiy tursin, Bobur tursin deb qayta o'qib ko'ring. Kerak bo'lsa lug'atlarni foydalaning. Chunki bu yig'lab yozilgan narsalarni shunchaki o'qib bo'lmaydi. Keyin yana bir narsani juda ham xohlardimki, maktab o'qituvchilari aruzni ifodali o'qishga juda ham qattiq e'tibor berishsa, chunki bolachalar bu davrlarda Navoiyni yodlab chiqishadida ular mehnat qiladi bolachalar. Hali umr qanaqa qilib o'qishni bilishmaydi. Shuning uchun bunga juda ham qattiq e'tibor berish kerak bo'lgan insonlar bu o'qituvchilar. Va shu ma'noda juda ham haligi e'tiborli bo'lishlarini istardim bu borada. Va ana shu ustoz muallimlar sizdagi ijodkorlarning oldiga kelib maslahatlar so'rashsa, bemalol ularga bajonidil yelka tutasizlar, shundaymi? Rahmat ishtirok uchun. Va shuhrat aka, shuni alohida aytmoqchimanki, mana hozir Dilorim o'zlari aytib o'tdilar, ularning o'sha g'azallari, payvandlari va O'zbekiston davlat konservatoriyasining yosh ijrochilari tomonidan mana hozir kuylanmoqda. Bundan tashqari sevimli qo'shiqchimiz Shuhrat Daryo ham opamizning Yig'lasak degan she'rlariga asosida qo'shiqlarni ijro etganlar. Ijodingizga muvaffaqiyat tilaymiz Dilorim opa. Doim mana shunday hassoslik sizni tark etmasin. Lirik adabiyotga, Navoiy hazratlari, Bobur, Mashrab hazratlarining ijodiga bo'lgan muhabbatingiz mana shu yoshlarga ham ko'tsin deb umid qilamiz va payvandlaringiz, kitoblaringiz bilan yana studiyamizda sizni kutib qolamiz. Rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Rahmat, sog' bo'ling. Azizlar, dasturimiz so'ngida gigiyena qoidalariga amal qilish kunning muhim vazifalaridan biri ekanligini ta'kidlab o'tamiz. Shunday ekan, niqoblarni taqishni unutmang, qo'llaringizni tez-tez antiseptik vositalar qolaversa sovunlab yuvishni unutmang, ijtimoiy masofani saqlang deymiz. Va shuni ham alohida ta'kidlamoqchimizki, Oydin hayot live dasturining asosiy maqsadi nafaqat jismoniy salomatlik, balki ruhiy va ma'naviy salomatligingizga ham o'zining hissasini qo'shishdir. Shunday ekan, jismoniy, ruhiy va ma'naviy salomat bo'laylik azizlar.
Odin Hayot Life dasturi ertaga soat 9:00 da yana sizning xizmatingizda bo'ladi. Ko'rishguncha omon bo'ling. Sog' bo'ling. Rahmat.